Bir vaqtlar o'rta darajadagi bemorni davolatish uchun uning yaqinlari sarson sargardon bo'lib viloyat markaziga kelishga majbur edi. Bu yerda ham imkon bo'lsa yaxshi, agar iloj topilmasa poytaxtga oshiqardi. Endi og'ir ahvoldagi bemorni tasavvur qilavering. Ayni jihatlar e'tiborga olinib, davlatimiz tomonidan tibbiyotda avvalo birlamchi bo'g'imning moddiy texnik ta'minotini yaxshilash, malakali mutaxassislarga bo'lgan talabni qondirish, bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishni joriy etish bo'yicha ishlar amalga oshirildi. Bu esa o'zining samaralarini ko'rsatmoqda. Buxoroda ham har bir tumanning asosiy ehtiyojlari o'rganildi. Og'ir hududlar toifasiga kiritilgan Jondor tumaniga 1.3 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Jondor tuman tibbiyot birlashmasi shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga bugungi kunda 3 ta apparaturamiz, zamon talablariga javob beradigan yorug'lik lampalari 4 ta rejimda ishlaydigan, qolaversa ko'p funksionalli operatsion stollari, narkoz beradigan operatsiya apparatlari ham bugungi kunda bizni tumanimizga yetib keldi. Bu uchun mana tumanimizda kadrlar salohiyati yetarli, yosh kadrlarni bugun tayyorlayapmiz. Bu bo'yicha xalqimizni sog'lig'ini tiklash bo'yicha biron bir muammoga o'rin qolmaydi deb o'ylayman. Birgina joriy yilning o'zida tumanda 30 dan ortiq murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Shundan 12 tasi ilk bora amalga oshirildi. Mulohazalarimizni Olot tuman tibbiyot birlashmasi misolida davom ettiradigan bo'lsak, tibbiyotdagi islohotlar viloyatning eng olis hududiga ham yetib bordi deyish mumkin. Bu yerga ham zamonaviy tibbiy uskunalarning olib kelingani soha mutaxassislarini xursand qildi. Juda zamonaviy texnologiyalar kirib kelyapti mana. Ikkita xirurgimiz laparoskop bo'yicha o'qishni tugatdi, ertadan ishni boshlaydi mana laparoskop bo'yicha oldin kasallarni biz viloyat markaziga yoki poytaxtga yuborardik. Endi mana chekka tuman bo'lgan Olot tumanida ham mana shunday apparaturalar, zamonaviy texnologiyalarni prezidentimiz sharofati bilan kirib kelishi bu xalqqa, xalqimizning sog'lig'iga bo'lgan juda katta e'tibor deb tushunaman. Ayni chog'da kechayotgan o'zgarishlar mehnat faxriylariga ham shijoat bag'ishlayapti. Ular yoshlar bilan yelkama-yelka turib, o'zlarining bor bilim va mahoratlari bilan o'rtoqlashib, yangi texnologiyalarning imkoniyatlaridan samarali foydalanishmoqda. Endi davr tez o'tib ketar ekan. Mana endi biz 70 yoshga kirdik. Mana 50 yildan buyon shu tibbiy sohada ishlaymiz. Mana yoshlarga havasim keladi. Bulardagi bo'layotgan mana shu sharoitlar, mana bilim olish, o'z malakasini oshirish, mana shu kechay kunduz xizmat qilish imkoniyatlarini ko'rib havas qilaman. Hozirda barcha tuman tibbiyot birlashmalarini zarur texnikalar bilan ta'minlash ishlari davom etmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.